Atay. Bir kun kutib o'zi ham zo'rg'a tutdim. Ha, Nima qilgan? nima bo'libdi? Nima bo'lib qoldi? Nima muammo kerak? Bratishkamni nima urib tashladinglar? Bakrashga terib ketyapmiz. Nima biz oldimizga chiqdi brachka? Nima hoki? Nima siz hammamiz sotib olgan odamisiz? Voy. Nima? Nima sotib olgan joyimisiz? Xodimni sotib olgan joyimi? Bratishkamni nima Nima urib urdinglar? ketaman? Po'qimatmi? Nima bizni yo'limizga chiqadi brachka? Kim bu brachka mani yo'limga chiqadi? Ukam bir payt siz akib qo'yibdilar, asabiylashmang uka. Men asabim buzishda hech kimni tanimayman. Mana nima ma'nosini bilasizmi? Bilmayman nima bularni. Bekordan bekor 15 sutkada yo'q. Nima qilasiz? Hali Qo'lingizgina 15 sutka. tashlang, man sizga yomon gapirmadim. Nima? Nima deysiz uka? Nima man bakrashgan o'g'lim ukamga sakrab ketyapti ukang. Bu qaysi qonunga bu bunaqa narsa? Bittaman gapirib qo'y ukangga. Shundoq bitta qarab, ukam xafa bo'lma deb qo'ying, bitta o'chirmasin uka. Nima u kim u manga u? Ha, o'zingizdan o'zingiz dang'illatib tashlagansiz uka. Buni ustiga mana to'pponchani qattan. Qo'lingizga menga sakramang. U sakrab. Yursaman o'zi. Ha, onasini emsin, mahallada turibdilar-da. Ne Uni mujrimisi Ha, shundoq burilingda uka, ukam gap yo'q deb qo'ysangiz bo'ldi uka. Asabni buzish oqibati. Hayda. Voy, uka, bir minut. Asabiylashmang uka. Nimaga o'g'irlab ketyapman motosiklimni? Ha? Asabiylashmang uka. Asabiylashmang. Nimaga olib qochyapsiz? Ha, nimaga motosiklimni olib qochyapsiz? Zakib qo'yibdilar-da uka. Man hech kimdan qo'rqmayman. Mana nimaligini bilasizmi uka? Taq etadi uka, bittada tovon bo'lasiz. Mana nimaligini ko'ryapsizmi? Ha, Sanet bu. ha. Baklashgani uchirib ketayotgan bo'lgansizlar. Uchirmanglar desa uka urgansizlar. Endi jiyanimni urib olibdi. Kim to'ppacha urib tashlamchi ukangni? Bunaqa bo'lmaydi erkak. O'li agar bitta gapingizga tushunganim yo'q, men bilan tashlab yuboring, uyat bo'ladi. Tashlayman. Uyat bo'ladi, uka. Nima? Ha, bu bilan nima qilasiz, uka? Mototsikl qochib. Voy, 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 voy. Hozir o'zingni bosib ketadi o'zingni mashinang. Opa. Hayda, hayda. Uni Nima to'psa? nima deysiz, uka? Nima to'psa? Ha? Nima to'psa? Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Xohlasanglar to'y jangni o'ynayveramiz, uka. O'ynayveramiz. Bo'ldi, uka, ham 5 olib qo'ying. Lekin yosh bolani qaytib urmanglar, uka. Telegram postga kirib Sara match bot deb yozadigan bo'lsanglar, 600 mingtadan oshgan shular botimiz chiqib keladi. Bunga kirib rasminglar bilan lokatsiyalarni tashlasanglar, sizlarga yaqin atrof turgan chiroyli qizlarni chiqarib beradi. Olma videoga. Sizni nima qilaman, o'g'lim, uka? Charchamang, uka. Olma videoga. 2 ga urib, yaxshi yetib olinglar, uka. Olma videoga ikkinchi. Bo'ldi, uka, yaxshi yetib oling.